Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish tadbirining birinchi bosqichi onlayn ro'yxatdan o'tish jarayonlari bugun kechasi soat 12:00 holatiga yakunlanadi. 2026-yil 31-yanvar soat 11:00 holatiga ko'ra census.stat.uz portali orqali mamlakatimizdagi jami xonadonlarning 79% da istiqomat qiluvchi, ya'ni 29 million nafardan ortiq fuqarolar onlayn ro'yxatdan o'tishdi. Hududlar kesimida tahlil qiladigan bo'lsak, eng yuqori ko'rsatkichlar Xorazm viloyati 90.5%, Namangan viloyati 86.8%, Sirdaryo viloyati 85%, Andijon viloyati 84.2% va Surxondaryo viloyatida 83.9% qayd etilgan. Ayni paytda Jizzax viloyati 80.3%, Toshkent viloyati 80.3%, Samarqand viloyati 76.7%, Buxoro viloyati 74.9%, Farg'ona viloyati 74.2% va Toshkent shahrida 62.8% nisbatan past ko'rsatkichlar kuzatilmoqda. Onlayn ro'yxatdan o'tish bosqichi bugun o'z nihoyasiga yetadi. Ushbu bosqichda qatnashmagan fuqarolar uchun aholi va qishloq xo'jaligini ro'yxatga olish tadbirining ikkinchi bosqichi mahalla yettilligi vakillari tomonidan uyma-uy yurib, ma'lumotlar planshet qurilmalari orqali census.stat.uz platformasiga kiritib boriladi. Eslatib o'tamiz, savolnomani xato yoki to'liq bo'lmagan holda to'ldirgan fuqarolar uchun avtomatik ogohlantirish tizimi joriy etilgan. Sertifikat oynasida ko'k rangli sertifikat tasdiqlandi yozuvi chiqsa, ma'lumotlar to'g'ri kiritilgan hisoblanadi. Qizil rangli ma'lumotlar to'liq emas ogohlantirish paydo bo'lsa, kamchiliklarni bugun oxirgi marotaba onlayn ro'yxatdan o'tish bosqichi yakunlanishiga qadar bartaraf etish tavsiya etiladi. Aks holda 4-28 fevral kunlari mahalla vakillari tomonidan qayta ro'yxatdan o'tish amalga oshiriladi. Bugun onlayn ro'yxatdan o'tishning so'nggi kuni. Barcha fuqarolarni savolnomani to'liq va aniq to'ldirib, ushbu muhim umummilliy tadbirda faol ishtirok etishga chaqiramiz. Savolnomani to'g'ri va to'liq to'ldirgan fuqarolar sovrinli o'yin ishtirokchisi bo'lib, turli sovg'alar sohib bo'lishmoqda. Onlayn ro'yxatdan o'tishda faol ishtirok eting. E'tiboringiz uchun rahmat.